Qur'on tartili. Boshlang'ich Qur'on ta'limi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi allazi anzala ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم قرآن مخلصلار قرآن كريم شهدالار بگن قرآن ترتيل درس لگنين 19 درسنا ارگنمز بو درس بز تشديد و تنوين قايدالار همده تنويلي تشديد qoidalarini o'rganamiz. Mana shu haqda mashg'ulot o'tkazamiz. Darsdagi tayanch so'zlar va atamalar quyidagilar: tashdid, shadda, tanvin, sukunli nun. Tashdid. Ko'p tillarda ayrim so'zlarda bir o'rinda bir xil undoshning takror aytilish holatlari mavjud. Misol uchun arra, karra, laqqa kabi so'zlarda bir undoshni ketma-ket aytish holati bor. Ko'pchilik tillarning imlosida, jumladan bizning hozirgi imloyimizda ham ikkilangan undoshlarning har biri uchun alohida harf yoziladi. Misol uchun karra desa, mana shu karra so'zini yozuvda ifodalashda r harfini 2 marta yoziladi. Yoyinki boshqa so'zlarda ham xuddi shundoq. Lekin arab tilida bir harfni 2 marta yozishdan qochib, o'sha ikkilangan harf ikkita undoshni ifodalashda harfning ustiga maxsus bir belgi qo'yish bilan uning tovushi ikkilangan tovush. Mana shu joyda bir xil ikkita undosh borligini ko'rsatishga odatlanilgan, mana shu narsa joriy bo'lgan. Harfni ikkilantirib o'qish, ya'ni bir undosh tovushni ikkilantirib aytishni tashdid deyiladi. Odatda bir undoshni 2 marta aytish og'irroq, qiyinroq va qattiqroq bir kuch bilan talaffuz etishni taqozo qilgani uchun undoshning ikkilanishini arab tilida tashdid deyiladi va o'sha ikkilangan undoshni ifodalab kelayotgan uning harfi ustiga qo'yilgan belgini shadda belgisi deyiladi. Shadda belgisi mana shu shadid, qattiq degan so'z, tashdid, qattiqlantirish, ikkilantirish so'zlaridagi shin harfidan olingan, shin harfini nuqtasiz holatida harfning ustiga qo'yiladi. Mana siz hozir bu belgini mashq asnosida ko'rishingiz mumkin. Mana shu shin harfining bosh qismidan yasalgan nuqtasiz holatdagi shakli shadda alomati hisoblanadi. Bu alomat demak undosh harfning ikkilantirib, ikkita undosh qilib o'qilishiga ishora hisoblanadi. Undoshlar ikkilanganida ularning birinchisi doimo sokin hisoblanadi. Ikkinchisi o'sha undoshni ifodalab kelayotgan harfga shadda ustiga qo'yilgan harakatga qarab unli bilan o'qiladi. Ya'ni qaysi harakat qo'yilsa, o'sha unli bilan o'qiladi. Birinchisi ikkilangan undoshning birinchisi doimo sokin talaffuz etiladi. Tovushlarni ikkilantirish bilan ikkita bir xil undoshni talaffuz etishning orasida katta farq bor. Masalan, ak ka desek, ikkita bir xil undoshni ketma-ket talaffuz etgan bo'lamiz. Lekin ikkilantirish deganda ularni ikkita aytib qo'yishni o'zi emas, balki bir harakatda ikkalasini aytish nazarda tutiladi. Akka, arro. Agar ar ra desek, o'rtada tinish bilan. Bu tovushni ikkilantirish shadda holati hisoblanmaydi. Ularni bitta harakatda aytsak, ana o'shanda tashdid qilingan tovush ikkilantirilgan deb aytiladi. Navbatdagi mashq mana shu shadda alomatini o'zlashtirishga bag'ishlangan. Keling, mana mashq orqali
bu qaydanı yaxşı örgənib olaylik. 43-cü məşq. Lə ə əmə ətə əsə əcə əhə əxə ədə əzə ərə əzə əssə əşşə əssə əddə əddə əvvə ə ə əğə əfə əqə əkə əllə əmmə ənə əhə əvvə əyyə. Undaşlar ikiləngənliyə dair yenə bir qayda, qunnə qaydası xüsablanadı. Siz bilən bizgə məlum, mim və nun undaşlarının tərkibidə qunnə bar, ularının tələfüzdə qunnə hadisəsi roy birədi. Ulardagi bu, mənə şu xislət, mənə şu qısım, yəni mim və nun undaşının bir qısmı xüsablanadı qunnə, mənə şu qısım ayrım orunlərdə, min bilən nün iştirak etkən ayrım orunlərdə malum müddət çözüq icra etilədi. Cümlədən mənə şu min və nün şəddələnib kirgənidə, şəddə qaydasıdə onların tələffüz icrası biraz çözüq bolədi. Onlardaki o şey minğınlaq tavuşunu demək iki hərəkət miqdarıda, iki hərəkət miqdarıda üçləb türlədi. Misal üçün mənə əmmə innə innə iməz innə əmmə mənə şu üçləb duruşunu qunnə qılış deyib əytilədi. Bunu qunnə sifəti deyib həm yürütülədi. Qunnə qaydası mənə şu iki hərəkət miqdarıda qunnə qılış Qur'an-ı Kerimnin tilavatıya, qıraatıya xas qayda. Başqa birar ədəbiyyatda, nə hədislərdə, nə başqa ərəb tili ədəbiyyatlərdə, ərəb tili sözləşuvuda qunnə digən hadisə, qunnə qılış hadisəsi, qaydası yox, fəqat Qur'an-ı xas. Bu həm Qur'an-ı Kerimnin xüsusiyyətlərdən biri xüsablənədi. Qur'an oxuyu çıxarı, bunga qəti əməl qılış gərək. Əks xalda Qur'an-ın ərəb tili tələfüzüdəgi, sözləşuvudəgi Fəsih ərəb tilidən əcdətib turuvçi ən əsasi xüsusiyyətlərdən birini tərk etkən bolub, Qur'an qıraatıda xata qılgən və günahka qalgən xüsablanadı. Qüydəgi məşriq əsnasıda qunnənin icrasını həm yaxşı puxta özləşdirib, əgərləb alış gərək və qunnə qılınədən başqa orunlar haqqıda öz orunu da tuxtalib ötəmiz. Aldıngı məşıqda undaş hərflərini özünü müstəqil ikiləntirib ötkən edik. İndi onların sözlər tərkibidə ikiləntirib oxuşunu örgənəmiz.
navbatdagi mashqimiz mana shunga qaratilgan. 44-chi mashq. Ta'aba. Dabbara. Matta'a. Kassara. فجر وحد سخر أدب أذن حرم عزز يسر بشر فصل فضل عطر عظم نعم صغر نفس لقب علم فكر كمل صنف وهب صور غير Ko'rib turganingizdek, undoshlar ikkilantirilganda ham xuddi yolg'iz holdagi kabi bir xil talaffuz etilishi kerak. Ikkilangani sababli cho'ziq aytib qo'yish, mim va nundan boshqa o'rinlarda cho'ziq aytib qo'yish yoki sirg'altirib yuborish holatlari ro'y bermasligi kerak. Portlovchilar portlovchi shaklida aytilishi kerak. Cho'ziq bo'lib qolmasligi kerak, sirg'aluvchi bo'lib qolmasligi kerak. Undoshlarni ikkilantirilganda sodir bo'ladigan xatolardan yana biri ikkilanayotgan undoshdan oldingi unlikni cho'zib qo'yish hisoblanadi. Masalan, suvira, suvira, suvira desiz, u cho'zilib qolgan bo'ladi. Yoki g'uyira, g'uyira, g'uyira cho'zilib qoladi. G'uyira, g'uyira kabi urg'u bilan, kuch bilan cho'zilib qolishi oldini olishga harakat qilish kerak. Mim va nun undoshlari ikkilantirilganda ta'kidlash lozim bo'lgan bir eslatma bor. U ham bo'lsa, ularni ikkilantirib talaffuz etganda ulardagi g'unna hissasini ko'paytirib yubormaslik kerak. Bu holat ko'pchilikda kuzatiladi. Masalan, innahu inna amma ko'rib turganingizdek, bunda g'unnaning hissasi ko'p. Nutq tovushlari go'yo g'unnadan iborat tovushga aylanib ketyapti. Bu xato. Shuning uchun buni oldini olish kerak. Mim va nun undoshning talaffuzida yakka holatda aytganimizda g'unnaning hissasi bilan og'izdan hosil bo'layotgan tovushning hissasi tengma-teng edi. Mana shu holatni ular ikkilanganda ham saqlab qolishimiz kerak. Innahu og'izga yo'naltiriladi havo oqimini. Ayni vaqtda burunga ham yo'naltiriladi. Ikkalasiga taqsimni to'g'ri me'yorda olib boriladi. Mana shunda bu nutq tovushlari to'g'ri hosil bo'ladi. Darsimizdagi ikkinchi qoida tanvin qoidasi hisoblanadi. Tanvin nunlashtirish nun hosil qilish degan ma'noni anglatadi. Arab tilida bu tajvid istilohida esa
ma'lum so'zlar oxiriga qo'shilgan, ortirilgan. Ba'zida ortiriladigan, ma'lum maqsadlarda yuklatiladigan nun undoshini so'z oxiriga qo'shib talaffuz etishga aytiladi. Bu nun undoshi so'zning o'zak tovushlariga begona hisoblanadi, o'zak tovushlardan emas va u doim ham bo'lmaydi. So'zning oxirida gohida bo'lib, gohida bo'lmaydi. Gohida tushib qoladi. Shuning uchun bu undoshni, bu nun tovushini harf bilan emas, balki so'zning so'ngi, oxirgi harakatini ikkilantirib, qo'sh yozish bilan ifodalash yo'lga qo'yilgan. Tanvin faqat so'z oxirida bo'ladi, so'z o'rtasida, boshida tanvin hodisasi bo'lmaydi. Tanvin faqat so'zning oxirida bo'ladi va so'zning oxiridagi harakat ikkilantirilishi bilan, ya'ni juft yozilishi bilan tanvin ifoda etiladi. Mana jadvalda ko'rishingiz mumkin. Qo'sh fathani, fathani ikki marta ketma-ket yozilsa, ustma-ust yozilsa, uni an deb o'qiymiz. Agar kasra bo'lsa, in bo'ladi. Zamma zammani ikkita qilib yozilsa, bunda odatda bittasi teskari qilib yoziladi. Ketma-ket yozilish holatlari ham bor. Bu haqda keyinroq to'xtalamiz. Hozir muhimi shu zamma harakati qo'sh o'qil yozilganda uni un deb o'qish lozimligini bilib olishimiz kerak. Mana harakatlarning yolg'iz holati kelgani bilan qo'sh fatha bo'lib kelgandagi holati keyingi jadvalda namoyon bo'lgan. Bitta-bitta yozilganda a, i, u deb o'qiladi. Ular qo'sh yozilsa an, in, un tarzida n qo'shib talaffuz etiladi. Tanvinni so'zlar misolida ham ko'rishimiz mumkin. Navbatdagi jadvallarimiz mana shunga bag'ishlangan. Mana rizqin so'zi yozilganda qofga ikkita kasra ortirilgan, qo'sh kasra. O'qilishi esa xuddi nun yozilgandek o'qiladi, nun bordek o'qiladi. Rizqin, rizqin. Yana bir misol kitabun so'zi. Kitabun so'zi mana zamma qo'sh yozilgan. Bu yerda bir olib qaraganda nun harfi o'zi yo'q, lekin o'sha ikkinchi harakat nunni ifodalab kelyapti deb qaraladi. Shuning uchun o'qilganda kitabun deb nun bilan o'qiladi. Harfga qo'sh fatha qo'yilganda, ya'ni an tanvini ortirilganda, tanvinni ko'tarib turish uchun so'zning oxiriga alif yoki yo harfi tirgak sifatida yoziladi. Mana masalan xoyron so'zi. Xoyron so'zida fatha, qo'sh fathani, qo'shdan fatha tanvinini ko'tarib turish uchun alif yozilgan. Yana bir misol ma'nan so'zi. Bu so'zda esa fathani, qo'sh fathani, fatha tanvinini ko'tarish ya harfiga yuklatilgan. Bu alif va ya nega ortirilishini kelgusi darslar asnosida tushunib, anglab olamiz. Bu o'zi fatha tanviniga tegishli umumiy qoida, faqatgina bitta istisno bor, u ham bo'lsa, agar hamza harfi alifdan so'ng kelib tanvin, fatha tanvinini oladigan bo'lsa, bunda garchi boshqa harflarda fatha tanviniga alif yoki ya harfi ortirilish kerak bo'lsa-da, hamzaga bu narsa ortirilmaydi. Hamzadan so'ng ya yoki alif harfi yozilmaydi va bu mana shu faqatgina alif ortidan kelgan hamza bilan tugagan so'zlardagina kuzatiladi. Tanvin talaffuzda to'laqonli nun hisoblanadi. To'laqonli nun faqat yozuvda uni ifodalashda harakatlardan foydalanilgan bo'ladi. Binobarin tanvin sukunli nun bilan barobar bir xil darajada talaffuz etiladi va sukunli nunga doir qoidalar tanvinga ham tegishli hisoblanadi. Endi tanvin ustida mashg'ulot qilishga o'tamiz. 46-chi mashq. An, ban, tan, fan, jan, han,
خان دن ذن رین زین سین شین صین ضین طین ظین عین غون فون قون كون لون موم نون هون وون يون yuqoridagi mashqimiz soddaroq mashq edi. Endi so'zlar tarkibida, so'zlar yordamida tanvin ustida mashg'ulot qilamiz. 47-chi mashq. Shay'an Shay'in Shay'un غايثاً غايثين غايثون كافراً كافرين كافرون وعظاً وعظين وعظون أرضاً أرضين أرضون رجيما رجيم رجيم حرصا حرص حرص صراطا صراط صراط جوعا جوع جوع عذابا عذاب Azabun. Bu darsda biz ikkita qoida o'rganyapmiz. Tashdid qoidasi va tanvin qoidasi asosan. Yuqoridagi mashqlarimizda tanvin bilan kelgan so'zlar alohida, tashdid bilan kelgan so'zlar alohida mashg'ulot qilindi. Endi bir harfning ustida, bir harfning o'zida ham tashdid, ham tanvin qoidasi bor. So'zlar ustida mashg'ulot qilamiz. 49-chi mashq. Shaddan hazzan battan kaffin مسين مرين
Ruzzun. Fassun. Gaddun. Mu'tellen. Musfirran. Mushtaqqun. Mughtarrun. Murtaddin. Mustahidhan. Mustakhiffan. Mustahiqqan. Mustamirrin. Musta'izzin. Mustaqarrun. Mustabiddan. Mustaqillun. Mustamaddun. Mustahiyyin. Darsdagi asosiy ma'lumotlar mana shulardan iborat edi. Endi e'tiboringizga navbatdagi topshiriqni havola etamiz. 28-chi topshiriq. Quyidagi savollarga javob bering. Tashdid so'zi qanday ma'noni anglatadi? Shadda qanday belgi va u qaysi harfdan olingan? Shaddali harf qanday o'qiladi? Tovushlarning ikkilanishi deganda nimani tushundingiz? Ikkilangan tovushning qay biri doimo sokin bo'ladi? Bir undoshni ketma-ket ikki marta aytish bilan uni ikkilantirish orasida qanday farq bor? G'unna qilish deganda nimani tushundingiz? G'unna qilishning miqdori qancha? Qaysi o'rinlarda g'unna qilinadi? Tanvin nimani anglatadi? Tanvin so'zning qayerida keladi? Tanvin sokin nun hukmida bo'lsa-da nima uchun qo'sh harakat bilan ifoda etiladi? Qaysi tanvindan so'ng alif yoki ya harfi orttiriladi va qachon bundan istisno tarzida mazkur harflar yozilmaydi? Tanvinning so'z ma'nosiga ta'siri bormi? Bu darsda sizga aytmoqchi bo'lgan so'zlarimiz mana shulardan iborat edi. Alloh o'zi oson qilsin, ajrlarini, savobini ko'paytirsin. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.